Şu kunlarda Moskvadagi xalq xo'jaligi yutuqlari ko'rgazmasi sanoat maydonida sayohat qil deb nomlangan xalqaro turistik forum bo'lib o'tmoqda. Forumda O'zbekiston hamkor mamlakat sifatida ishtirok etyapti. Delegatsiyamiz mamlakatimizning boy turizm salohiyati va madaniyatini aks ettiruvchi ikkita biznes stand bilan qatnashmoqda. Tadbirning 3-chi kuni tafsilotlari bilan ayni paytda Moskva shahrida bo'lib turgan muxbirimiz Muqaddam Alimardonova lavhasida tanishasiz. Forumda O'zbekiston delegatsiyasi bir vaqtning o'zida ikkita stendni taqdim etdi. Biznes stend va unga yondosh tarzda mamlakatimizning turizm salohiyati va madaniyatiga bag'ishlangan yana bir ko'rgazma. O'zbekiston pavilyoni kunning har vaqtida gavjum bo'ldi. Ko'rgazmadan o'rin olgan mahsulot va eksponatlar jannatmakon yurtimizning bor jozibasini ifoda etib, o'ziga chorlab turibdi. Buni ko'rgazmaning ochilishiga bag'ishlangan anjumanda mezbonlar ham e'tirof etishdi. Я думаю, что это заслуга наших взаимных партнёрских взаимоотношений. Buni o'zaro hamkorlik munosabatlarimizning samarasi deb bilaman. Shu bilan birga O'zbekistonning boy tarixi va madaniyatini ommalashtirish, yangi turistik va transport aloqalarini rivojlantirish bo'yicha chora-tadbirlar sayyohlik kompaniyalarga yangi yo'nalishlarni ishlab chiqishda ko'mak beryapti. Ikki davlat o'rtasida turizm sohasidagi hamkorlik shiddat bilan rivojlanib boryapti. Madaniy, etnik, tarixiy obidalar, go'zal tabiat va milliy taomlar bularning barchasi O'zbekistonning jozibadorligini ko'rsatadi. Yangi turistik obyekt Samarqandda 260 gektar maydonda joylashgan bo'lib, Markaziy Osiyodagi noyob sayyohlik nuqtasi hisoblanadi. Unda 8 ta premium klassdagi mehmonxona mavjud. Shuningdek, turli tadbir va konferensiyalar uchun mo'ljallangan 3000 o'rinli kongress markazimiz bor. Loyihamiz O'zbekistonga keluvchi sayohatchilar oqimini oshirishga qaratilgan. Samarqanddagi yangi xalqaro aeroport ham bunga xizmat qiladi. Kelasi yilda 300 ming sayyohni kutib olishni rejalashtirganmiz. Как мы видим, растёт интерес со всего мира к поездкам в Узбекистан. Butun dunyo ahlining O'zbekistonga sayohat qilishga bo'lgan qiziqishi ortmoqda. Shunga mos ravishda Rossiyadan ham sayyohlar oqimi ko'paydi. Bu forumda ishtirok etishdan maqsadimiz esa rossiyalik yangi sayyohlarni O'zbekistonga jalb etish. Bizning milliy oshxonamiz asosan o'zbek xalqining tarixiy shaharlari, mehmondo'stligi, sayyohlar sonini ortishiga xizmat qilyapti. Undan tashqari vizalarning talab etilmasligi, QR, CR kodlarga ehtiyojning yo'qligi sayyohlar uchun yanada keng qulayliklar yaratadi. Forum amaliy muloqotlar asnosida o'z ishini davom ettirdi. O'zbekiston delegatsiyasi Rossiya Federatsiyasi davlat tashkilotlari vakillari bilan muzokaralar o'tkazdi. Ikki davlat sanoat turizmi subyektlari o'rtasida B2B formatidagi uchrashuvlar, yalpi muhokamalar va konferensiya bo'lib o'tdi.